2018-yilning 1-avgusti. Shvetsiyada jazirama yoz davom etmoqda. Agarchi biroz oldin qisqa yomg'ir yog'ib o'tgan bo'lsa ham Lund shahrida havo dimiq, shamol kam. Hozir bir ozgina bor, lekin uylarda odatda konditsionerlar qo'yilmaganligi uchun unga ehtiyoj bo'lmaganidan juda issiq va dimiq havo hukm surmoqda. Shundan kelib chiqib biz ham bu ventilyator olish uchun shaharni aylandik. Biroz oldin uzoqda ko'rinayotgan Yula magaziniga borib ko'rdik. Undan keyin Opelga va magazinning ichiga kirib ham o'tirmadik. O'sha kirayotgan qismida, ikkinchi chiqib ketayotgan qismida ishlayotgan kassada o'tirganlardan sizlarda ventilyator bormi degan savolimizga birdaniga yo'q qolmadi bizda deyishyapti. Bir magazinda faqat bizda batareya bilan ishlatiladigan, qo'lda olib yuriladigan kichkina turi bor dedi. Albatta u hojatni bitirmaydi. Keyin mana bu Rustaga o'tdik, bunda ham yo'q. El Gigantinga o'tdik, unda ham yo'q. Va undan oldin Shelan Company degan magazinga ham o'tdik. Ular ham yo'q deyishdi. Mana so'nggi umidimiz hozir MediaMarktdan. Agar bu yerdan bo'lmasa, demak butun shu tovarni, jihozni sotadigan hamma magazinlarda va hatto aytishyapti, Shvetsiya bo'yicha hozir ventilyatorlar hech bir magazinda yo'q. Hatto buni askiya qilib Stockholm Saharaga aylandi. Bir ventilyator 10.000 krona degan askiyalar ham tarqalgan ekan. Hozir ko'ramiz, MediaMarktda bormi, yo'qmi. Mana MediaMarktga ham kirib chiqdim. Bu yerda ham ayni shakl. Ichkariga kirish hojati yo'q. Magazinchini, kassachidan so'rashni o'ziyoq yetadi. Biror bir ventilyator bormi deyishimga javobi bir necha bor bu savolni bugun balki so'ralgan kishidik. Tayyor javobni menga ham berdi va o'shani aytayotganingni videoga olsam maylimi desam, unga ko'nmadi. Lekin mana shu holat. Shvetsiyada jazirama yoz, bir ventilyator 10.000 gacha degan gaplar yuribdi. Bu mubolag'a bo'lsa kerak, ammo haqiqatdan ham biror bir magazinda ventilyator yo'q. Qalam muxlislar uchun Muhiddin Qudrato'g'li. So'nggi ilova. Biz undan keyin chiqib ham yana 2-3 magazinga, Claes Olsson, Jysk, Biltemalarga bordik. Oxiri nasib qilgani mana shu kompyuterga ulab ishlatiladigan ventilyator bo'ldi. Bu faqatgina juda ham zaif bir shamolni yuborar ekan. Lekin yo'qdan ko'ra quruq qaytmaylik deb shuni oldik.